ahmad farg'oniy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazi 1899 yilda xalq muzeyi bo'limi huquqida ochilgan u vaqtda kutubxona jamg'armasi 853 nusxadagi kitoblardan tashkil topgan bo'lib kitobxonlar doirasi faqat shahar ziyolilaridan iborat bo'lgan 1956 yildan boshlab farg'ona viloyati tarixi iqtisodi madaniyati va atoqli arboblari hayotiga oid ulkishunoslik materiallarini yig'ish bo'yicha faol harakatlar boshlangan va hozirda 1 million 500 mingdan ziyod noyob axborot kartochkalariga ega o'lkashunoslik kartotekasi tashkil etilgan kutubxona 1970 yilda 500 ming nusxaga mo'ljallangan uch qavatli maxsus jihozlangan va har tomonlama qulay binoga ko'chib o'tdi shu yili kutubxonaga farg'onani jahon ilm ahliga tanitgan buyuk vatandoshimiz 9 asrda yashab ijod etgan o'zbek olimi ahmad farg'oniy nomi berilgan bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yili shaharda bo'lib o'tgan sel ofati oqibatida kutubxonaning eng pastki qavatida joylashgan kitob saqlash bo'limi suv ostida qoldi uch yuz ming nusxadan iborat kutubxona jamg'armasining uchdan bir qismi asosan o'n to'qqizinchi asr boshida chop etilgan nodir adabiyotlarning bir necha mingi bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarda bosmadan chiqqan gazeta to'plamlari va boshqa moddiy boyliklar yaroqsiz ahvolga keldi kutubxona jamg'armasini qaytadan to'ldirish zaruriyati tug'ilib keyingi yillar davomida bu vazifa ado etilmoqda bugungi kunda ahmad farg'oniy nomidagi farg'ona viloyat axborot kutubxona markazi o'zbekistonda yetakchi kutubxonalardan biri hisoblanadi kutubxona dunyodagi ellikdan ortiq tilda va turli axborot tashuvchilardagi uch yuz ellik ming nusxaga yaqin universal jamg'armaga ega kutubxonada zamonaviy kompyuter texnologiyalaridan foydalanib yetti yuz mingdan ortiq kitobxonga xizmat ko'rsatuvchi o'n to'rtta tarkibiy xizmatlar faoliyat yuritadi komplektlashdan tortib to kitob berishgacha bo'lgan barcha kutubxona jarayonlari avtomatlashtirilgan barcha xodimlar kompyuterda avtomatlashgan ish joylarida hamda ofis texnikasi bilan ishlash ko'nikmalariga ega farg'ona viloyat axborot kutubxona markazi axborot resurslaridan bugun barcha maksimal darajada foydalana olishini ta'minlashga kutubxonaning noyob jamg'armasini kelgusi avlod uchun saqlashga intilmoqda bugun kutubxona foydalanuvchilar uchun barcha qulay shart sharoitlar yaratilgan ta'lim va muloqot markazi turli insonlar uchrashadigan joy kutubxonada doimiy ravishda kitob va mutolaani targ'ib qiluvchi turli tadbirlar o'tkazib boriladi aksiya mashhur kishilar bilan uchrashuvlar badiiy kechalar turli tuman ko'rgazmalar shular jumlasidandir kompyuter savodxonligi kurslari ma'naviyat soatlari xorijiy tillarni o'rganish klublari va salomatlik klubi faoliyatlari farg'onaliklar o'rtasida juda mashhurdir farg'ona viloyat axborot kutubxona markazi virtual olamda ham o'z o'rniga ega bo'lib bu kutubxona haqida va ko'rsatiladigan barcha xizmatlar haqida ma'lumotlar beruvchi ferlibrary uz saytidir unda nafaqat an'anaviy xizmatlar balki kutubxonachidan so'rang ma'lumotnoma xizmati virtual kutubxonalar to'liq matnli elektron resurslar nashrini buyurtma qilish va olish kabi interaktiv xizmatlar ham amalga oshiriladi farg'ona viloyat axborot kutubxona markazi shuningdek ijtimoiy tarmoqlar Facebook, instagram telegram youtube twitter sahifalarida viloyat axborot kutubxona markazining sahifalari yaratildi va doimiy kitob targ'iboti olib borilmoqda kutubxona hayotidagi yangiliklar viloyatimizning mashhur kishilari bilan uchrashuv kabi tadbirlar facebook telegram instagram twitter kabi ijtimoiy tarmoq sahifalarida yoritib boriladi kutubxonalar bu nafaqat aholi ayniqsa yoshlarni ma'lumot olishi uchun balki ularni mutolaaga jalb qilish bo'sh vaqtlarini unumli tashkil etishga yordam beradigan tadbirlarning yangi shakllarini ishlab chiqqan holda ishlaydigan ijodiy madaniy muassasalardandir so'nggi yillarda faol kutubxonalar tomonidan jamiyatda kitob va mutolaani targ'ib qilish uchun mo'ljallangan ko'plab yangi nostandart faoliyat shakllari ishlab chiqilmoqda har bir kutubxona faoliyatida asosan yosh kitobxonlarni kitob mutolaasiga jalb qilishga alohida e'tibor qaratilgan hozirgi zamon yoshlari birinchi navbatda kompyuter mahsulotlarining iste'molchisi hisoblanib ular vizual ma'lumotlarni juda tez idrok eta oladilar kutubxonachi uchun eng asosiysi yoshlar e'tiborini jalb qilish va qo'llariga kitob olish istagini yanada kuchaytirishdir joriy yilning 18-22 aprel kunlari respublika miqyosida kitobxonlik haftaligiga start beriladi mazkur haftalik farg'ona viloyatida ham ko'tarinkilik bilan o'tkazilishini mamnuniyat bilan e'lon qilamiz haftalikning maqsadi kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish ijodkorlar noshirlar va kitob tarqatuvchilar faoliyatini qo'llab quvvatlash tizimini izchil va samarali tashkil etish orqali faol kitobxonlar safini kengaytirish aholi ayniqsa yosh avlodning intellektual salohiyatini oshirish hamda kitobxonlikni keng targ'ib qilishdan iborat haftalik davomida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tanlovlar kitoblar taqdimotlari loyihalar va turli xil aksiyalar bo'lib o'tadi bugun axborot kutubxona markazi o'z kitobxonlari bilan birgalikda shahdam odimlab an'analarni ardoqlab va faoliyatning yangi yo'nalishlarini rivojlantirib kelajakka ishonch bilan qaramoqda